Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam. Do'stlar, bugun yap yangi shouni boshladik. O'ylaymanki, sizlarga yoqadi. Aziz vatandoshlar, qo'ldan kelguncha ushbu videorolikka like bosinglar, qo'llab-quvvatlanglar. Chunki YouTube blogerlarni, Instagram blogerlarni va Big Olive'dan blogerlarni yig'ib, hozir bu yerda savol-javob qilamiz. Qancha pul topish, qanday qilib popularni bo'lish va hokazolarni muhokama qilamiz. O'ylaymanki, yaxshi shou bo'ladi. Xullas, endi birinchidan tanishtirib chiqsam, birinchi mana doktor Norqulov Instagramda o'zini akkaunti bor. Juda ham yaxshi mutaxassis, o'zi ham ikkovingiz ham tanishtirsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Barchangizga rahmat, vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun. Men doktor Norqulov, shu yerdan tahsil olganman, ishlab kelganman. Ular hammasi bloger, yaxshi, lekin men o'zimni bloger deb pozitsiyani tutmayman. Men shifokor, lekin har bitta kasbni hozirgi 21-chi asr davrida sivilizatsiya rivojlanishidan birgalikda sivilizatsiya bo'ladi. Bu degani, siz non boy bo'lasizmi? Yoki temirchi bo'lasizmi, boshqa narsa bo'lasizmi, o'zingizda xizmatlaringizni internet orqali rivojlantirib chiqarib bersangiz, auditoriyangizni rivojlantirish, biznesingizni rivojlantirishda juda katta rol o'ynaydi. Nima demoqchiman? Agarda ilm bo'lsa, agar qo'lda hunar bo'lsa, любой bitta bloggerning qobiliyati bo'ladi. Men naqa blogger emasman, balki ko'p kishilarda bilmasam, lekin yarasha nima deydi, nasibamiz yetarlicha olyapmiz internetdan ham. YouTube'da 200 mingdan ortiq podpishchik bor, Instagram'da 30 mingdan ortiq bor, ba'zi bir 100 ming, 200 mingdagi odamlardan prima efirimiz ko'proq ko'radi va xalqimizga bepul qo'ldan kelgancha foyda berib kelyapmiz. O'tgan yilning o'zida faqatgina Telegram'ning o'zidan 350 mingta yurtdoshimizga bepul savol-javob bo'lib, dardiga davo berishga harakat qildik. Tasavvur qiling, hech bo'lmaganda 1 dollardan pul olinganda ularda o'rtacha 60-70 rubl, 350 ming dollar bo'lardi. Shu uchun sizlarni men motivir qilmoqchiman, har birlaringiz yosh, o'rta yoshdagi erkaklar sizlar bu yerga kelganmisiz, demak, oilalaringizga, yurtimizga qanday foyda keltirib, mablag'larni ko'tarmoqchisizlar. Sizlarga motivatsion reja aytmoqchiman, qo'llaringizda kasblaringiz bormi, o'shani internetga olib kirib, uni rivojlantirishga harakat qiling. Rahmat. Endi ikkinchi bloger bilan sizlarni tanishtirmoqchiman. Big Life'da o'zini ish faoliyatini olib boradi. To'g'risini aytsam, Timur menga tanishtirdi. Assalomu alaykum. Jojo, adashmasam. Jojoshka. Вот o'zi tanishtirsangiz. Assalomu alaykum. Hammaga avvalam bo'ch. Men Big Life'da ofitsialni vedushchi bo'lib ishlayman. 2 yildan beri shu yerdan pul topib, shetalo qilmoqda qolasiz. Podpishchingiz qancha? Podpishchigim 2 mingta kam 100 mingta. 100 mingta. Yaxshi, bo'ldi. Meni yonimdagi Timur, endi ko'pchilik bilsa kerak, Big Life'da eng известный o'zbeklar ichida blogger, 1 million qancha? 200 ming. 1 million 200 ming ta podpishchisi bor. Endi o'z haqingizda ko'proq gapirsangiz. Hammaga assalomu alaykum, avvalam bor. Ismim Timur, men ham ko'rsa shunaqa Big Life'da tipa kak blogger bo'lib ishlayman. Videoshi bo'lib 3 yildan beri. Asli o'zim Samarqanddaman. Alloh. Mikrofon berasizmi? Yonimizda yana bir popularni bloger. Odobli bola. O'rnak bo'lsa bo'ladi. Iskandar Makedonskiy. Ko'zingizni ko'rib tanishtirsangiz. Hammaga yana bir bor assalomu alaykum. Men ismim Iskandar. Eng zo'r blogerman. Men blogerman. YouTube'da bir nechta kanallar bilan Iskandar Makedonskiy, Iskandar Gapradi, Iskandar Dirsdiris, kimdir ma'lum nomdan Iskandar Dirsdiris degan kanallarni ochgan. Mana shu kanallarning avtori, ideyasi avtori men bo'laman. Ismim Iskandar. Men aslida Rossiya territoriyasida yashayman. Vot hozircha ma'lumot shu, agar kimdir qiziq bo'ladigan bo'lsa, vot Instagramda ko'rib, lichni shaxsiy savollaringizni ili daje hozir ham berishlaringiz mumkin. Amad. Do'stlar, yana bir Big Life'da popularni adashmasam 100 mingdan ko'proq obunachisi bor. Opog'oy. To'g'rimi? Shukr. Rahmat. Rahmat. Men shukr.
kardeşlerim. Bir gün ayıptan değil. Ne işte patpişiniz? Şimdi 115 bin. 115 bin. 115 bin. Yaxşı. Biraz da. Yana bir YouTube blogeri Mansur Bek. Adaşım olsam bir de kanalize yapıldı. Öz tanıştırayım. Hazır. Efektin durumu. Assalamu alaikum bana gel. Benim ismim Mansur Bek. Yolbaşı Seyir ve Mansur'un Meradi kanalını. Kanallarını admin olurum. Yaxşı. Dostlar, eni hammani qiziqtiradigan savol bu blogerlar nech pul topadi? Kimdir bu ish qiladi, kimdir u ish qiladi, lekin blogerlar ham o'ziga yarasha ishlaydi. Ko'pchilik menga ham yozishadi, yo boshqa blogerlarga ham yozsa kerak. Aynan shu bloger undan ko'ra borib normal ish qilib pul topsang bo'lmaydimi, o'tirib blogerlik qilyapsan degan savollar ko'p. Lekin blogerlik juda ham qiyin kasb. Juda ham ko'p vaqt talab qiladi. Bu gaplarimni mana hozir birma-bir bular bilan ham bo'lishib chiqamiz. Bular potvrjdat qiladi gaplarimni. Shuning uchun birinchi so'raydigan narsamiz bu pul. Qancha pul topsa bo'ladi? Birinchi Timurdan boshlasak. Bigalife'da 1 million 100 mingta podpischingiz bor. O'rtacha bir oyda nech pul topasiz? Bu hammasi bilan. O'zingizni topishingiz. Hammasi bilan. Misol reklama, hammasi ichida. Reklama qilmaymiz. Nech pul topasiz bir oyda? O'rtacha plus minus 4000 5000 dollar. 4000 5000 dollar bir oyda. Да. Точно. Бигог ötamizmi? Agar pichin nursin desa ishonamiz. Yo, bu yerda hazil emas, seriozmi? Aytganim yo'q. Ha? 5000 dollardan maksimalni topganim 6000 gacha chiqqan, endi har doim bo'lmaydi. Agar srednya oladigan, o'rtacha oladigan bo'lsam 4000 5000 dollar. 5000 dollar oyga topasiz. Seriozmi? Amerika yurtlarida. Ya, odamlar 5000 dollarni bir oy, men o'ylaymanki 5 oyda ham topolmaydi ular. Buning o'ziga yarasha qiyinchiligi juda ham ko'p. Qanaqa qiyinchilik? Qanaqa qiyinchiligi? Mana misol, men bir kunda 6 soat uxlayman. 18-17 soat efir ochib o'tiraman telefonga qarab. 18 soat bitta stolda o'tirib efir ochaman. 18 soat o'tirasiz. Ya, 17-18 soat. Endi Bigolife haqida tushuntirsanglarda, men bu platformani to'g'risini aytsam tushunmadim. Xo'p. Qanday qilib pul topsa bo'ladi? Qanday qilib, nu shu haqida o'zim. Bigolife'da o'zi asli kelib chiqishi Xitoydiki. Aha. Bundan 4 yilcha oldin men birinchi kirganimda, men qiziqib kirganman, ishlaganman. Qiziqib kirganimda keyin bizda konkurs bo'lgan, buni aytganman adashmasam sizlarga. Konkurs bo'lganda konkursdan yutib chiqqanman. Birinchi bo'lib O'zbekistondan vedushchi bo'lib ishga kirganman. Konkursdan yutib chiqqandan keyin avtomatikki bizga kontrakt tuzilgan. Tipa vedushchi anavs bo'yicha birinchi Bigolife'dan topgan pulim 5000 rubl bo'lgan. 5000 rubl. Da, lekin men 6 oy bir sumsiz o'tirganman, ishlamaganman. Tipa prosta xalqni qizitib o'yinlar qilganman, har xil hayyuqlar, har xil o'yinlar qilganman. Kelgan 6 oydan keyin konkurs bo'lgan, konkursdan yutib chiqib, pul olishni boshlaganman. Tushunarli, rahmat. Endi siz o'zgina ma'lumot bersangiz, siz necha pul topasiz bir oyda? Man Bigolife'da mana shu srednya o'tirishim ko'p o'tirmayman ekan. 8 soat, 9 soat o'tiraman. Oyiga tushgani bilan, oyligi bilan 1700 dollar, 1800 dollar chiqadi. Qiz bola normal 1700 dollar. Yaxshi. Endi Nurqulov, siz o'zgina aytib bersangiz, siz qancha topasiz Instagramdan? Xo'sh. Man 3 soat uxlayman. Hammaga aytib o'tmoqchiman, kam uyquli sog'liq uchun juda zarar. Ayniqsa erkaklarga, erkaklarga jins quvvatlayman deb kuch quvvatini kamaytiradi. Bu shunday turgan holatda ham afsuski ismim shunaqa. Men hozir bloger haqida emas, shifokor haqida aytmoqchiman. Ish shifokorni 4000 5000 dollar topmaydi. Degan ayib uchmas kerak. Bir pashta 10 yil o'qib olgan. 10 yil o'qib. 10 yil o'qib. Odamlarni sog'ligini nima deydi, yaxshilaymiz deb bir jonga bir nima deydi, foydamiz tegsin, bir saqlab qolaylik deb qiynalib ishlaymiz, lekin uni topmaymiz. Lekin
hamma qancha topishini bilmayman. Har doim har xil, chunki pashti 90% Telegramda ketiladigan konsultatsiya, ya'ni internetdan keladigan, YouTube'dan keladigan odamlar 90% bepul. Nima sababdan? Chunki hamma yurtdoshlarimiz bu yerda og'ir mehnat qilib yuribdi, o'zining salomatligiga e'tibor bermaydi ko'pchiligi. 100 rubllik dorini ham olmagan holatlari bo'lganda, afsuski, shuning uchun qo'ldan kelgancha yordamni beramiz. Kimdir pul beradi, kimdir bermaydi va pulni oladigan joylar ham bor. Kimdan pul oladi? Bu agarda har xil qizlarga borib, kasalga yuqtirib kelganlar. O'zining salomatligiga umuman e'tibor bermaganlar. Og'ir holatlar bor, qachonki vaqt kerak bo'ladigan bo'lsa, bu yerda o'rtacha bizning konsultatsiyamiz 2.5 ming, 3 ming rublgacha bu uradagicha siz. Deep olgan bo'lishimdan, o'zingiz bilasiz. O'zbekistonni Olimpiya chempionlari bilan, UFC'dagi sportchilarimiz bilan, hozir mana MMA sportchilarimiz bilan birgalikda ishlayman. Undan YouTube'dan protsent keladi. YouTube'dan. И ba'zi bir oddiy insonlar masalan semizlik aralashmoqchi bo'lsa yoki semirmoqchi bo'lsa ularga dietologiya bo'yicha konsultatsiya bu 50 dollardan 200 dollargacha. Har doim har xil pul masalan sanab buncha ishlaman, buncha ishlaman degan joyi yo'q. O'rtacha bir oyda. Oyligimni aytadigan desam bu 1000 dollar. Bu oyligim. Yo, hammasi bo'lib. Yo, bunisini aytmaymiz, lekin qancha ishlasam bo'ladi, shaxsan aytib o'tdim, yuqorida ham aytdim. O'rtacha o'tgan yili uni hisoblab chiqardim, 350 ming ta odam bepul konsultatsiyadan o'tgan. 1 dollardan hisoblasangiz qancha bo'ladi degan. 350 ming dollar. И yana pul topish ko'p usullari bor, bizga mana Titan yil shu o'xshagan yillarni keladi-da reklama qilib deydi. Eng katta predlojeniyadan bo'lgan 10 ta videoga 1 million rubl beramiz degan 10 ta video qilib deydi reklama qilib. Lekin bu narsa laqatron ishonmasin. Olatni katta qilmaydi, uni qiladigan yerda ham yo'q. Shuning uchun biz odamlarni aldab, nima harom topmaslikka harakat qilamiz. Kam bo'lsa ham o'zimiz yetamiz. Shunday, rahmat. Krasavchik. Yo'q, qancha pul sarflaysiz bir oyda? Yashashga. Ichishga. Ichishga, yashashga. 1000 dollar ketadi. Topishchi, bir oyda o'rtacha necha pul topasiz? 500 dollar. YouTube'dan. YouTube'danmi? Ну, где-то shunday chiqadi YouTube. Krasavchik, nasam deylik. Hozir buni podpishchigi bilan, hozir 15 mingtami? 15. Ну, где-то mana shunaqa pul topsa bo'ladi, 500 dollar o'rtacha. Bu promotordan faqat. A, reklama olasizmi yo'qmi? Reklama faqat ularga Azin Expert olardim oldin. Bu harom bo'ldi, mayli. Yo'q, reklama hozir olaman. Ну, действительно, hozir Azin Expert olganim yo'q. Chunki ну, ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda, agar bu ishni blogerlar bo'ladigan bo'lsa, mana bir nechta kanallarim yopilib ketdi. Instagramda bo'lsa, kun varganda, o'zi 40 ham chiqdi yaqinda. Вот, kanalimni yopilishiga sababi deb shunday menga tushuntirdi-da. Men o'zgartirib qila olmayman. Bu shu specialistlarni aytishi bo'yicha. Reklama olaman qanday endi servis usluga. Ya'ni kimdir usluga predlagatsiya, shu uslugalarni. Necha pul turadi bitta uslugani reklama qilishingiz? U individual bo'ladi. I qancha reklamani qilishingizga bog'liq. Ya'ni qancha ko'p bo'lsa shuncha arzon. Ne o'rtacha bitta reklama uchun necha pul olasiz? Ну, где-то 5000, 6000, 7000 где-то. 100 долларгача? Да, 100 долларов. Бу эслатмами ёки полный выпускми? Смотри, нима деди, қандай хоҳлайди ўша нарсани. Окей, вот, допустим, про услугани 3 марта реклама қилдиган бўлса, грубо говоря, там 300 доллар бўлган бўлса, олдидан келиш ва айтамиз, либо ман материал тайлиман, либо тайёр материал мага ташлаб беради, қўйиб беради. И все. Единственное, как человек бляды, машинный бляблам уже купить курачу юрганма. Чему учун реклама такая вахтанда, харагат плава, что представляю, жули бляна реклама хмарсикка, там автобус масалас его был китуз, и проект нам бусерами, автобус его хазар ютубда. Чего бы ты берин да микрофон? Дюсла арзон кирды чыкты, көрөтүрсла. Реклама пулун алганман дюсла. Кирды чыкты ге, ишончулуу. Yarim pul berasiz. Ha, gapir. Вот, чисто реклама арқылы қараған қыламыз. Вот көбінше, вот Alibaba, там Mobile, бірнеше вот каналдарды и магазиндерді, торговый сеттерді реклама қылған болсам, максимально қараған қылып, чтобы мандан барған, бошқадан, бошқа аудиториядан барған аудитория
klientlarni bilmayman, po krayniy mera meni YouTube kanalimni ko'rib turib, mening so'zimga ishonib, biror bir tushunmovchilik yoki pulni ololmaydi, ketar degan gaplar bo'ladi. O'shanday bo'lsa, maksimal bo'lmaguncha harakat qilaman, shu yo'qotilgan pulni kompensatsiya qilish, ya'ni qaytarish va daje üstüne procent koyup sizlere şu çıkan oyu veririz. Ya yok. Bor. Şu reklam masalası şu. Paksiyonu hareket kılaman bu okyanuz etkende şimdi de Titan Gel, daha sonra da son sokallarız. Biz şuna kendi bakatını reklama kutlamak. Ne bu pozitçe o maçlarında reklama var. Kes akçık. Teorisini ayettim aladeyiz değil mi? Sol numakamadı. Eni opo koy. Bir oyda Biga Life'dan 100 bin tepe atmış gibi lan. Neş pül pül topsa böyle adı. $1,000'da 2,000 dolar geçer. Bunyam Biga Life'dan non işçi temirden çıkıyor diyor. Bittem her gün diye tıklar yapıyordu. Kama her gün yapıyordu. Diye şimdi böyle bak ki sadece çekerde bunu kuran her yollar geçer çıkıyordu. Rekor çıkıyordu değil mi bu ya? Mana da. Shunali. Ну 2000 dollargacha topas bir oyda. Normalmi? Kim hisoblaydi 2000 dollar? Normalmi yo'qmi? Normalmi-da, to'g'rimi? Opoyga kamda bari. Endi Mansurbek, ya'ni YouTube'da o'z faoliyatini boradi. Hozirgi yangi kanal emas, eski kanaldan bir oyda nech pul topardingiz? 2000 topardingiz. Yaxshi. Bu eni shu yerga bir eni YouTube'da men yaxshi tushunaman misol. Prosmotrdan shunchami yo reklamadanmi? Yo, prosmotrdan asosan hozir 300 dollar, 400 dollargacha tushirayotmoq. Prosmotrdan. Chunki biz tarafda, menda shu Qirg'iziston tarafda chunki yangiliklar yo'q. Videolar interesli bo'lib qolyapti. Prosmotrdan uncha pul tushmayapti. Hozir Rossiyaga kelib, kamida shu 500 ga ko'tarilib qoldi. 500, 600, 700 gacha ko'tarilib qoldi. Hozir hammasi shu prosmotr monetizatsiyasini pul bilan, reklamalar pul bilan hammasi bo'lib 2000 dollargacha. Reklama, bitta reklama necha pul sizda? Masalan, qanaqa reklamalar qilasiz hozir? Masalan, Qozog'iston kirdi chiqdi shunaqa. Necha pul hozir Qozog'iston kirdi chiqdi reklama qilish? 23000 rublga. Endi siz bir oyda 30ta video ola olmaysizmi, to'g'rimi? Yo'q, hasi 10 tontadan beri. Birinchi kanalingiz nimaga yopildi? Birinchi kanal shu ba'zi bir sabablarga ko'ra YouTube'da o'zini qonunlari bor, bilasiz. Mendan ko'ra yaxshi bilasiz. Samarqandda akalarimiz hazlashib o'tiribdi yoki spetsialist deganmi? Itti yo'q bo'lgan videoroligi bor edi. Shu videorolikni odamlarga ko'rsatganman. Ibrahim Sabshasiga kelishini ham bilganman. Prinsapshasiga kelishini ham bilib, shuni qo'yganman. 2 kundan yo'q, 1 kundan keyin bitta prinsapshasi keldi. Takroz shu yangi yil atrofida edi. Yangi yil atrofida уже proyekta boshlangan YouTube'da. Proyekta boshlangan, men kanalim ular nazariga tushib qolgan. Eski videolarni уже test qilishni boshlab qo'ygan, oddiy vloglarga ham 2-3 ta prinsapshasi sifatida keldi, уже kanalimiz ham qoldi. Keyin ikkinchi kanalni yuritishni boshladi. Tushunarli. 2000 dollar. Endi kimda qanaqa savollar bu? Balki kimdir ishonmagandir shuncha pul topishiga, ha? Ustozni o'zi chiqqan endi. Qancha pul topasiz? Ma. Rostni aytaryo'ngda, bilasiz. Rostni aytaman. Bu yerda men yoshirish yo'q, даже analitikalargacha ko'rsatishim mumkin. Endi bir oyda o'rtacha prosmotrdan 1000, 1.5000 dollar reklamadan bilmayman, pahlavon bo'ladi. Chunki yarmini pahlavon oladi reklama. Ну, reklama yaxshi, chunki bizda bitta выпуск qilish 35000 rubldan boshlanadi. Masalan, kafeni reklama qilish yoki boshqasini eng ko'p olganim 100000 rublgacha olganman bitta reklamaga. То есть kelaman, obzor qilib ko'rsatib, выпуск qilib chiqaramiz. 100000 rubl olganmiz eng ko'pi, lekin 35000 dan boshlanadi. Oddiy reklamalar 200 dollardan boshlanadi. 40 sekundlik eslatib o'tishim.
Endi to'g'ri aytsam, hisoblamaganman qancha bir oyda ishlayman. O'rtacha. Bu srednye bilmayman, 3000 4000 ishlasak kerak, to'g'rimi? Ya, nima deysiz siz? To'g'rimi? Pahlavon biladi, to'g'ri aytsam. 4000. Lekin men shu ishlagan pulimni ham hozirgi kungacha mana shu kontentga vlajit qilib kelyapman. Chunki 500 mingdan oshib ketdi, oborudovaniye oldim faqat. Kameraning o'zi 230 ming plus Ronin yana 35 ming. Yana bitta kamera 130 mingga oldim. Kompyuter u bu ну 500 mingdan ko'proq уже yana tiqdim shu nimaga. И yana biz narsa olyapmiz hali. Demoqchimanki, ishlagan pulimni yana vlajit qilyapman. Olib. Chunki bilaman, kelajakda YouTube'da не только pul ishlasa bo'ladi, ну millioner bo'lsa ham bo'ladi. Men Jasur to'g'ri aytdi, men oddiy hisoblayman. Hozirgi kunda 320 mingta podpeshigim bormi? 1 dollardan pul topishdi, yo'lini topsam har bitta podpeshikdan. Bu уже 320 ming dollar. Bo'ylaymanki, yomon emas. Men har oy 320 ming dollar pul ishlashim mumkin. Bu balonparvoz gaplar emas, bu realnis, bu men bu narsaga ishonaman. YouTube'ga kirib kelganimga вообще men nima desam bo'ladi, 1 minut ham jilet qilmayman. Biz faqat oldinga qarab ta'kid qilamiz. Yana nima demoqchiman? Kim agar hozir mana qiziqmoqchi bo'lsa, YouTube'ga kirib kelish, YouTube nima? Shu yerda ham aytib o'tmoqchiman, bizda yana obucheniya ham bor. Hozirgi kunda Iskandar bilan ofis oldik. YouTube'ga qiziqqan bo'lsa bo'lsa, bemalol kelasizlar, obuchat qilib o'tamiz. Aytib o'taman, arzon emas, har xil etaplari bor. Masalan, kanal ochib berish falon pul, yoki YouTube'da o'rgatish falon pul, yoki montajda o'rgatish falon pul. Xullas, agar qiziqsanglar, nomerni ekranda ko'rib turibsizlar. Osha telefon qilasizlar, ну, o'rgatamiz u taraflarni ham. Вот. Mana eshitgan bo'lsangiz, millionerlar o'tib yo'lini, ha, hamma bildilar. Botir Samaga hozir aytib o'tdi, 6 soat dedi. Balki aslida mening vaqtim YouTube'da kam vaqt ajrataman. Shuning uchun ham kam ishlasam kerak, kim bo'ladi? Faqat shuni. Da, 8 soat 9 soat, 8 soat 9 soat uxlashim kerak o'sha kunda. Vot, men hozir mana Sankt-Peterburgga kelib, birinchi ochiqda mana kalta yedik, mana Anvar Falkanda. Salaligi bo'lib, endi tvorchestvo, ya'ni ijod masalasiga jiddiy e'tibor bilan ajdi ofisodik umid qilamanki bir oydan keyin eng ko'p pul ishlaydigan man bo'laman. Umidman, bilaman hamma narsani iloji bor. Absolyutno hamma narsani iloji bor. Faqat nima deydi? Ishonish kerak, qilaman deyish kerak, umid qilaman, niyat qilaman, yo'q, qilaman deb so'. Vot. Men bu shuncha kishining ichida aytaman, maksimal harakat qilaman, shu keyingi yil, bugun chechsoni 9. Okay, keyingi yil 2021 yilda mana shu uchrashamiz degan, ya, uchrashamiz, ya'ni niyat qilib qo'yman. Uchrashaman deb o'ylayman. I motivatsiyani har xil mashin yonimda, atrofimda bu akamiz aytyapti, hozir plan rejalar aytyapti, shu har bir kishidan pul qanday qilib не только pul olish, ya'ni foyda, foydalik. Usluga pretensiya qilib, polezni usluga haqida aytyapti deb bo'ldi. Mana shunday xabarot qilishga i YouTube, именно o'zbekcha kontentda YouTube hozirgi vaqtda juda ham sabroq. Kimdirlar mol bozorda olayotmaydi, moshina narxini tushunib bo'lmaydi-da. Biz apidilom deb olib kelayotganlar yo'q. Moshina masalasidan avtoobzorchik bizda yo'q. Desin, o'zbek YouTube'da avtoobzorchik yo'q. Chentra bozorga borib narx to'rmay bo'lish qanchadir? 3000 nima bo'yicha interesi? Qo'y bozorga borib mol qancha bo'ldi, qo'y qancha bo'ldi? O'kera, biz 21-chi asrda yashaymiz. Shuning uchun вот yosh blogerlar или вообще блогер bo'lishni xohlagan kishilar, kimdirda bir talant bor, daraja shuncha kishi o'zini o'ldiribdi,
talent, potensial talentlari bordir. Uni kimdadir возможность yo'q, kimdadir iloji yo'q, kimdadir o'sha narsaga nima deydi? Причинасы yo'q, bu nima bo'lish kerakki, shu odam boshlash kerak shu narsa. Men ham qachonlardir o'ylamaganman. Birinchi sinfda katta bo'lganda kim bo'lasan deganda men milisa bo'laman degandim. U aytmagandim tipdan, "Oy, tam bloger bo'laman." U paniyati yo'q edi unda qaynilar. Вот нимадир сабаб бўлди, қайсидир обстоятельствалар сабаб бўлди, блогер бўлдим. Озгина бўлса ҳам кўпчилик, озгина бўлса ҳам аудитория бор, таниди. Кимдир яхши кўради, кимдир ёмон кўради, просто кимдирга кулгули мантиқ ишда. И ман қилган ишимдан и аудиторияга манасини вазифам кулгу, кулгу бўлсадир. Sugurish orqali, haqorat, skech orqali, skech emas, skech. Ya'ni vaqtingizni termin. Fotlar. Video. Ushalar orqali odamlarga kulgu olib kelish. Bu hayotda kulishimiz kerak, kulgu bu yuzimizga tabassum, mashinalar bo'lmaydi, tortib-tortib turadi, bu yemas yuzimiz uchun. Boshqa tarafga qarab ketdingiz. Pul haqida ketyapti. Все, буду рад, окей, она и ту. Ремария, но он минус там, чуть-чуть $1000 что ли, $1000 рассылка, что у него очень странно было. Зачем, бля, блогер или булочек? Нет, хотел бы гулять. Сначала вложить крышки, а на кин фойда гулять. Это не гулять. Ага, хорошо. Iskandar ozgina boshqa tarafga qarab ketib qoldi. Yo'q, keyin kelamiz bu mavzularga ham kelamiz. Yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Mana kim agar blogerlikni boshlamoqchi bo'lsa, albatta o'ziga yana qo'shimcha дополнительный biznes qilish kerak. Chunki bu o'zingizlarda reklamni plashatka. Mana masalan kimdir bizdan reklamani pulga sotib oladi, a biz esa o'zimizni biznesimizni bepul o'zimiz uchun, ну, продвигат qilamiz. Любой бизнесмен, любой o'ylaymanki blogerni biznesi uspeshni bo'ladi degan man 100% ayta olaman. Chunki man o'zim qilib ko'rdim, biznesmen emasman, no qilib ko'rdim, hamma bizneslar xudoga shukr uspeshni. Endi agar kimda savollar bo'lsa, aynan pul topish masalasi yo boshqa mana hamma blogerlar bilan tanishishdinglar, bemalol savollar berishlar mumkin. Kimda bo'lsa savol? Sizda bormi? Baqir-baqir aytasiz. Kimga savol? Bosh YouTube'dan. Aynı misal 3 ta blogger da asatda, biri Özbekistan'da, biri Rossiya'da, biri Amerika'da. Monetizasyon. Bir işim boyunca Özbekistan'da pesen kaldırak, misal Rossiya'da nispeten Amerika'da nispeten. Köbrak dönem. Bu ne? Auditoriyas qayerdaligiga bog'liq. Auditoriyas Amerika'da bo'lsa normal pul topasiz. Asnamnoy bizda hozir hammasi Rossiyada. Hammasi reyting. Lekin tomonaqa O'rta Osiyoda, Amerikada razisa bo'ladi. Siz qayerda ijod qilishingizdan qat'iy nazar, auditoriyasi qayerdagi bo'lsa, Rossiyadan ko'rishsa, muncha pul topasiz. Amerikadan ko'rishsa, muncha, O'zbekiston ko'rishsa, u farqi yo'q. Siz xod Avstraliyadan video qiling. Mana borib, Kolumbiyadan, Meksikadan qilib keldi-da, bu farqi yo'q. Auditoriya. Video blogerlikda nimasi yaxshi? Bu biznesni hech kim olib qo'ya olmaydi. 21-chi asr hech kim olib qo'ya olmaydi. Bu biznes bilan xuddi O'zbekistonda, xuddi Amerikada qayerga borsanglar ham shug'ullanishlar mumkin. Bu oddiy qilib aytganda, o'zingizlar bilan har doim ko'p narsa kerak emas. Kompyuter, kamera bo'ldi. Ozgina kreativ, yaxshi video. Pul topaverasizlar. Любой davlatda, любой joyda. Kimda yanaqaroq savollar bor? Ustam akaning ishlarini reklama qilib qo'yasiz, savolingizdan kelib chiqib. Video olish yaxshi, mana Ustam aka aytib, qo'lingizdan hech kim tortib qo'ymaydi. Tortib qo'yib biladi, YouTube'da o'zi agarda qonun qoidalariga sadoqat qilmasangiz. Har bitta joyda o'zining qonun qoidasi bor, shuni hisob ko'rish kerak. Kimda yana qanaqa savollar bor? Bering aka. Mana aytayapti-da, radio YouTube'da qonun qoidalari to'g'rilyapti. Ko'pchilik biladi bunday, bilganlar ham bor. Shuni aniqlik kiritib o'tkizdi. Qanaqa qonun qoidalari, qanaqa holatlarda YouTube'da o'sha kanalni yopib tashlash mumkin? Bu aka bir so'r gaplashsa bo'ladi. Undan ko'ra bizni nimaga, nima desam bo'ladi? Yo'q, bizni kursga qatnashing. Biz shu 3 yil, 4 yilda o'rgangan narsamizni sizga 10-15 kunda beramiz. Bu ham siz vaqtingizni ekonom qilasiz. Yo YouTube kanal ochib, razvod qilib, uni yopilib ketgani qayerda-yu? Siz bizga, kurs uchun, bizni bilimimiz uchun pul to'lab, shuni 10 kunda o'rganganingiz qani?
Bu o'ylayman ki, sizga ham foyda, bizga ham. Chunki siz vaqt yo'qotmaysiz, a biz sizga ketkizgan vaqtimiz uchun qanaqangidir pul olamiz. Bu normalmi? Bu biznesdan agar qarasak, bu normalmi-da? Yana kimga qanaqa savollar bu? Faqat men javob berma. Bigo haqida ham Begalayev bu biz maosh hayron qolyapman. $5,000, $2,000. Begalayev vabshe, Begalayev haqida ham bir savollar bilsa aytinglar. Begalayev savol bersin. Kimga? Любой Бегалаев берер ма? Бегалаев айтып, вообще кызылмайды. Кызылыш керек екен деген ойлап барасам. Азыр Бегалаев тұтап отырасыз. Күлешкендей. Прямой эфир басыз. Башка еш чыкты эмес. Орын? Жок, азыр чек. Видео үйкілен бейді? Жок, үйкілен бейді. Онлайн эфир ашасыз. Азыр енді оның үшін пост регистрация өзін жасасыз. Ел телефон алып тұрып іштейсіз. Все, да? Я учусь, что сейчас ещё онлайн кастинг научиться керек. А, вот. Рутерны билишиз керек. Телефон с камерасы яхшы болуш керек. И кастинг өтөткөн вакытта кана кадр нимадыр бир кызыкарлык нерсе болуш керек. Кастинг научиш керек. Кандай кастинг? Мен мисал жоқ деп айтсам, өзгөчө. Карап деген нерсе болот. Посредник. Да, посредник. Кандай? Yo, da xuddi shunaqa narsa, kurator. Da, yo, sponsor emas, kurator desangiz ham tushunadi. Kurator siz, kurator bilan bog'lanasiz, qanaqa kurator bilan bog'lanasiz? Kurator bilan bog'lanasiz, kurator siz o'zi chiqaveradi. O'zi o'rgatadi. Ya, aqida kuratorlar ham bor ekan. To'g'ri? Da. Men kurator emas, men kelmadim. Ha, sizmi kurator? Bir oyda qancha topasiz? 6-7. Nima u? $1,000mi? Ay, keling bu yoqqa, siz bu yoqqa o'tiring. 6-7 ming. Masuf ab ko'rishaychi. Men to'g'risini aytsam, men ishonmayman-da Begalayevda $5,000 o'yga topishga. Chunki bu yerda reklama yo'q-da, shu bir narsa uchun. Reklama yo'q bu yerda. Asnovni video blogerda pul topishi reklamadan-da. Qanday qilib bu yerda $4,000-$5,000 bo'lishi mumkin? Bo'ldi, xo'p, tushuntirib beraman. Tushuntirib bering. Video shilar uchun ham yo'qda plan bor. Tushundingiz? Mana misol siz efir ochsangiz, sizga podarka tashlashadi u yoqda. Ha, podarka kimdir sotib oladi? Da, u yoqda mana hozir aytdi-yu anaki. Nimasam o'yinlar bor har xil, tipa sizlarni ADX betga o'ynagan stavka qilinib, yutib oladigan o'yinlar bor. U yoqda vidushchi bo'lish shart emas, vidushchi bo'lmasan turib ham pul topadiganlar bor. Chunki mana o'sha o'yinni o'ynab turib yutib podarka qilib sotadi odamlarga. Mana misol bular plan yopadi-yu, kimdirlar qiynaladi yosh vidushchilar. O'zini planni yopishga, o'shalarga oyda oxiriga sotib, pulini qiladiganlar ham bor. Tushundingiz? U yoqqa asobini pul to'lashining sababi siz yig'gan podarkangizga qarab. Yo'q, bu podarkani kimdir sotib oladimi? Qayerdan keladi podarka? Nima u podarka? Sotib oladi. Kimdir mana misol siz oddiy efir o'tib o'tiribsiz, bitta arab kirdi yo asobini bu arablar uchun kuchayib ketgan narsa, arablar bir kunda men aytdim-ku, 10 million, 20 millionlik podarkalar ishlab tashlashadi. Yo'q-ku. Da. E siz bu podarkani almashtirib, misol o'ynashingiz ham mumkin, birovga tashlashingiz ham mumkin, har nima qilasiz. Siz necha pul podarka yig'gansiz? 13 millionta. 13 millionta bu. Da. Bu rublga qancha? Dollarga qancha? 13 millionta. Rublga hisoblab beraman. Rublga primerda qila olmayman. 13 million agar pulga sotasiz, agar naqd pulga sotasiz, deyapti bir 20 million, nima desin? 18-17 million bo'ladi rubl. Bu degani dollarga qancha? 18 million. $100,000 bo'ladi. 200 ming bo'ladi. $200,000. $200,000. Yo'q, 2 million bo'lsa kerak menimcha. Qarang, 6,5 million. Da. Bu qancha? Bo'lmaydi, men 600 ming, $100,000 bo'ladi. $100,000 bo'layapti, 6,5. Ha, $300,000 bo'lar ekan. $300,000. $300,000 bo'ladi. $300,000. Dani bo'lishdi bitta. $300,000 qayerga ketdi shundan gapiring chiqaman. Yo'q, endi men o'zim. Qayerga ketdi, dastam dedi, qayerga ketdi bu? Nima desam, bizga o'zimizga yarasha rasxotim ham bor mani o'zimda. Qanaqa rasxot? $300,000 qayerga ketdi? Shu haqida ayting. Yo'q, endi aytyapmanki, o'ziga yarasha rasxoti ham bor. Bu значит, Begalayevga pul ham beriladimi? Kimga pul beriladi? Aytyapsiz-ku, o'ziga yarasha rasxoti bor. Masalan, mana podarka tashlayman. Ha, kimgadir? Da. Ha. Misol, poddershka, da, drug? Da, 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 obratni... Zaimna poddershka. Misol, 2 millionta man o'zim ham rasxot qilganman, tashlaganman. Hali 100 galardan tashqarida, 2 million pulim. Nuha, $200,000 qayerga ketdi. $100,000 shedirsiz, podarka qo'yordingiz. Plus minusga? Imorat qilyapti. Qanaqa imorat? Uy. Uy. Rasmi bormi?
rasmi bor. Rasmini beradi, qo'yamiz shu hol yerga. I yurtdoshlar o'ylaymi, atsenit qilasizlar. Shu pul shu uyga necha pul ketgan? Yo'q, hali uy bitgan yo'q endi. Nuha baribir qurilganmi? Bormi? Qurilgan. Ha, bo'ldi. Tushunib o'zingizga ko'rsatib qo'yaman. Yo, o'zingiz emas, bu odamlar bu ko'rishga. Siz bo'lsa bundan 2 yil oldindan men turib olganingiz bilasiz. Xo'sh. O'sha vaqtda ham sizga aytgandim, men o'zi xarakterim shunaqa. Qilgan ishimni men xarsan qildim deyishni yomon ko'ramanda. To'g'risi. O'sha vaqtda aytsangiz. Yo'q. Bu berda maqtanish yo'q. Berda YouTube'ga, mana shu internetga qiziqqan bo'lar kelgan, pul topay debdi. Tushundim. Buncha yo'siz gaplaringizni hozir qadi qana qilib pul topishga. Yo'q, hozir qarangda $200,000, $300,000 bu balamparoz gaplar bo'lib qolishi mumkin-da. Tushunyapsizmi? Gap spot bilan. Gap spot bilan bo'lish kerak. Shunga spot so'rayapsiz. Siz sizning spotingiz boshqa yo'q. Faqat bu yerga kelganingiz bizga ko'rganlarga motivatsiya. Chunki ko'pchilik hozir e'tibor beryapti, uyda o'tirib stavka qilyapti-da. Turishman nima qilaman? Bu quduq. Mana da masalan siz begolar aytdingiz, faqat ro'mas qanaqa pulga sotib olar edingiz. Ko'raylik, biz ham ko'raylik, motivatsiya olar. Yo, masalan, siz asnovni pulingizni o'zi imorat quryapman dedingiz. O'sha imoratingizni rasmini berasiz sizga yoki videosini biz qo'yamiz mana shu yerga naqlatga qilib. Sizda o'zi ko'rsatib. Sizlar kimlar savollar bor mana? Yaxshi ham $500 bu mamanda do'stlar. Qani mashinani qayerdan oldi? Uyni qayerdan oldi endi? Ofisni bilmagan ko'rsatma. Ha? Uyim birkandan keyin ko'rsatsa. Yo'q, ha, qurilish jarayonini o'zi ko'rsatib bersangiz. Xo'p, o'zi keyin ko'rsatsa. Xarasho. Ko'rtenga savol. Olamiz, ha, bo'ldi gapni. Ay, boruk. Savol kimda bo'y yana? Necha minta partnerchi bo'lsa, menga savol beradi. YouTube'da monetizasyon yokuş için всего лишь 1000 подписчик или 4000 сомат процент и правильно, yani doğru оформляет вот бу иш керек. Бу сурда ёзилган, бу жерде перевод кылбап, этапны өтө жүрө болсон. Вот буну алып, буну койсо бир үйдө ийсо. Тут жүрө болсон. 1000 подписчик 4000 сомат просмотр. И оля монетизация үчүн ошол. И уша 1 жыл ичинде Buni bitta reklama bilan 1000 ta podpischik qilishingiz mumkin. Buni ham ikkita yo'li bor-da, qarang. 3 oy ishlash mumkin 1000 ta podpischik qilish uchun. Yoki qaysir blogerga pul to'lab reklama qilib, bir kunda qilish mumkin. Bu endi sizning vibingiz. Endi kanal davomli ochilgan bo'lsa-chi, lekin ish foydalarini endi. Kanal ochish bu, bor, bilmayman, bor, mana sizning ish bo'lishigandek. Kanal ochish qiyin emas. А яңа ачсаңыз нима қилди? Просто я вот. Не факт, что у эски каналист тўғри очилган. Буни тўғри очиш керак. Ko'pchilik o'ylaydi, bu mani kanalim deb o'ylaydi. U kanal bo'lmaydi u lekin. Account u prosta. Shuncha aytaman-ku, sizlar yillab o'rgangan narsani biz qisqa muddatda bera olamiz. Lekin biz o'sha yillab o'rganganmiz shuni. Biz ham pul sarflaganmiz, boshqa narsa. Faqat siz beryapsiz, sog'. Monetizatsiya yo'q, naоборот, monetizatsiya yo'qilgan bo'lsa, siz уже интереснисиз. Да, уже наоборот. Кан наоборот сиз продвигат қалады. Да, YouTube заинтересован, что сизнин платформа. Сиздан пул ишлашди. Просмотр ўсади деб алдим мен сиз. Да, да, да. Чунки сиздан улар пул ишлайди. Тушуняпсизми? Сизнинг каналингизга улар реклама қўйиб sizdan pul ishlaydi. Chunki sizni kanalingiz prodvigat qiladi naоборот ular. Lekin unga yarasha ishlash kerak. Hozirgi kunda avval YouTube'ga telefonda video qilib qo'ysa ham ko'tarilardi. Hozir uje kachisva talab qilyapti. Uni ham o'ziga yarasha protseslari bor-da. Do'stlar, uje mana ikkinchi savol. Qanday qilib popularniy bloger bo'lish mumkin? Buni orqasida qancha mehnat yotibdi? Shu haqida ikkovimiz hamma-hammadan gap eshitamiz, keyin uje savollarni berasizlar. Bo'lsa birinchi Jazirbekdan bilamiz. Qanday qilib popularni bo'lish?
tezroq. Xo'p, shunda ma'lumotlarni aka yo'qmi? Lekin orqaga qaradigan bo'lsak, hozir indan ham o'rtaga chiqib olasiz-da. O'zlarida bir mavzu qo'shiladi. Bitmoq o'zgan sekiro bo'ladi. YouTube ga kirib kelishining sababi, bunaqa qaradigan bo'lsak, 2017-yil birinchi bo'lib ochmoqchi bo'lganman, endi urologiya bo'yicha, erkaklarning hayoti bo'yicha, kasalliklar bo'yicha. Lekin atrofimdagi bir katta-katta insonlar hali shoshilmay, hali bu narsaga o'zbeklar tayyormas deb to'xtatishgan. Keyin 2018-yil yozda Toshkentda menimcha The Sport kanalida intervyuga chaqirishgandi. O'sha yerda bo'lganimda bir inson bilan gaplashib qolganman, insonning o'zlarini aytmayman-da. Ayting. YouTube kanalida ochishimiz kerak degan narsada bo'lganimda, bo'ldi och bratchiga yozda yozamiz, bizga qarab olsang yaxshi bo'lib ketadi. Keyin u inson mendan oldinroq ochdilar va o'shun monetizatsiyalari ham, podpishiklari ham yuqoriga chiqib ketdi. Chunki bu mavzu yo'q edi. YouTube'da bu mavzu yo'q edi. Bu mavzu o'zbek tilida yo'q edi. Instagram'da bor edi. Ruscha, o'zbekcha yozib yurardim. Mana o'sha masturbatsiya qanaqa zararmi, zararmasmi? Olat to'stirsa bo'ladimi rostdan? Mana bu soch to'kilishi muammolari, jinsiy hayotdagi muammolari. Buni hech qachon, masalan, nima bo'ladigan bo'lsa, shariat tomonida ham mumkin. Aytish mumkin, lekin hech kim gapirmagan. O'sha nisha, ya'ni mendan boshqa hech kim qilmagan o'zbek auditoriyasi. Birinchi bo'lib Instagramda qilib o'rganman, keyin YouTube ga kirib kelaman degan vaqtimda shunaqa ozgina oldiga o'tib ketib qolishgan. Ozgina hali keyin gapiramiz. O'zimga ham masalan depressiya holati bo'lib qolgan, lekin Iskandarda aytgan gapiga nima qilaman? Qilishim kerak degan maqsad qo'yilgan. Qilganman, baribir o'sha hozir qanchadir darajaga ko'tarilgan. Chunki bitta inson turib chiqqan narsa baribir hali nisha to'lmadi degan. Karvon bitta narsa, nima deydi? Da, rizqi bo'lgan. Xuddi shuni bizani ham hozir 200 mingtaga borib qolgan, nima sabab? Chunki o'zimizni bilimimiz bilan xalqqa qanaqadir darajada foyda berib kelyapmiz. Negativ bor, lekin juda miqdor ekan. 1% emas. O'sha foyda kelyapti. Agarda sizlarda ham ishlaringiz bo'lsa, bitta kanal bo'yicha YouTube'da dalna bo'lishi. Oddiy shaxslar ko'rib boraman, 400 mingta podpishchisi bor. Qiladigan ishi mashinalarni yurishi, KAMAZda ona bu chingit qilishi, ish qilib bo'ladigan, yordam beradigan narsa. Mana bu yerda shaxslarni ham ko'p deb o'ylayman. O'zini shaxslik hayotini ham ko'rsatib bersa ham, podpishchik nima ko'p oladi, chunki bu haqida yo'q O'zbekistonda. O'zbek YouTube'da yo'q. Nima bo'lsa ham birinchi bo'lishga harakat qilaydi. Instagram'da qanday popularni bo'lganman? O'zimning mehnatim. Nima sabab? O'zbekistonlik olimpiya chempioni kelganda Hasanboy Do'smatov, o'shanda Murodjon, Ifboljon kelgan, Bektemir, ularning vaznida muammo bo'lgan. Bilasiz, tarozi qilishmasi bor, o'sha vaznida muammo bo'lgan, men dietolog, sportchining dietologi bo'lib ishlab kelardim. Ularga yordam berganman, vaznini qilib musobaqaga chiqishda yordam berganman. Ular olib o'zining auditoriyasiga reklama bergan. Ular har bittasi 300 ming, 200 ming deb aytishga bo'lasizlar. I sraz 15 ming odam kirib kelgan. I doimiy qo'limdan kelgancha vaqtim bo'lganda prime efirda bepulni, bepul hammaga qo'ldan kelgancha savollarga javob berib kelaman, muammosini hal qilaman va o'z yo'liga yo'naltiraman. Eng muhimi mehnat qilinsa, popularni bo'lsa bo'ladi. O'sha reklama baribir o'zining o'rnini o'ynagan. Chunki siz harakat qilib ishlab rivojlanmasangiz mumkin, nima sababdan? Chunki auditoriya ko'rmaydi. Auditoriya ko'rish uchun reklama muhim, lekin qaysi insonlar reklama olishligi? Sizda auditoriyasi ish bo'ladigan bo'lsa, biznes bo'ladigan bo'lsa, odamlarga qiziq bo'lsa, predlagasi qilib olsangiz bo'ladi. Mani Instagramimni sportchilar ko'tarib bergan. Har doim aytaman, sportchilar, televideniya va YouTube'dan hozir sekin-sekin o'tib kelyapti. Chunki YouTube'da jinsiy hayot haqida, urologiya muammolari haqida gapirib kelaman. Shu mehnat. Eng muhimi deb o'ylayman, sizda nimangizda pul so'rayapsiz. Pul o'zida ilmimizga ishlatilgan pul hech qachon bekorga ketmaydi. Biz ham pul topamiz, topgan pul. Konferensiyalarga boramiz, biznes strechalarga borib, biz pul beramiz. Men seriozni aytayapman. Borib men pul to'layman, borib biznes kimdandir o'rganishga. Chunki men biznesimda определённый joyga kelib qolganman, rivojlanish yo'q. Rivojlanishim uchun kalam yetmaydi. Borib o'rganaman, keyin undan keyin rivojlantira olaman. Bu xuddi shunday. Sizlar ham mana YouTube'da o'rganmoqchimisizlar, xuddi shunaqa narsa bu ham. Shuning uchun hammalaringizga maslahat, qanaqa kasb egasi bo'lishingizdan qat'iy nazar, internetga kirib, o'sha kasbni rivojlantirish lozim. Bu bizneslaringizda va kasblaringizda rivojlanish yordam beradi. Hattoki oddiy eshik almashtirayotgan yaqinda bir qolib, bitta kelib, eshikdan almashtirib, bitta eshikni almashtirish, abituriyaga kirdim, 1000 rubl turibdi. Telefon qilaman, kelib, eshik almashtirib ketinglar desa, yo'q, 3000 dan kam bunga bormayman, bitta eshik almashtirish uchun. Nima o'ylab qoldim? Agarda bitta ustida rostdan shu qo'ysa-da 3000 emas, 1000 rublga kelsa, rostdan.
bir günge çıkabilen joyumuz 3'te 4'te geçirse o bir şey çizgi boyunca pulda YouTube hoşgeyse o değil, eşik koyduğum odam ben de instrument yavruluğu için koyamıyorum instrumental değil mi? Bana bir drill gerek iyi samarayız buna değil müşen koy iş çünkü o değil eşik koyacağım internetin 40 kişiler o zaman da bu topsa bulur öyle okullarını sen bu sefer sizga savolim qanday qilib popularni bo'lish mumkin 100 000 ta mana podpechik yig'gansiz. Qanday yig'gansiz? Buni orqasidagi mehnatlari haqida. Tonje trishka. Ya'ni bo'lsam, osonmas, onlar bilan yaxshi muloqotda, yaxshi muomala qilishingiz kerak, avvalambor. Sizni tomosha qilgani 700-600 ta Otinman oladigan bo'lsak 450 ta odam o'tirsa, o'sha 450 ta odamning ichida kamida bir 100 tasi negativ yozishadi. Har xil gap, ko'rayapti turib ekran gap yozishadi. Asabingiz buziladi, lekin o'shanda o'zingizni spokoyno qilib, gapirib, xullas, pog'ona-pog'ona ko'tarilib, populyarni bo'lasiz. Shuning qiyinchiligi bor o'zgacha. Bor. Bizda ham bigolarda qiyinchilik bor. Lekin qiz bolaga osonroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Jamo o'g'il bolaga qaraganda qiz bolaga oson, chunki qiz bolaga bolalar padishga qaldi. O'g'il bolaga kechmasdan qizlar padishga qaldi. O'zimizda oddiy Moskvada ishlayotgan bolalar ondan oyligi 500 dollar bo'lsa, kamida menimcha shuni 300-400 ni bigolga qizlarga tiqib qo'yishadi. Yo'g'a. Serozmi? Sizlar shundan pul ishlaysizlar-da. Ochiq aytganimda shuni. Bolalar qarishni bilsa, masalan, oylik olamiz ekan. Chekeldan qarib tushib, Amerikadan, Arabdan tushishi mumkin. Lekin Moskvada ko'proq foydalanishadi. O'zimizda o'zicha imkonchiliklar foydalanishadi. Bolalar lekin qizlar foydalanishadi. Ben uzun bir kere koydum, ben pulumu çıkarıp alamam, lakin tam rasot alamam bir kere. Ben çıkarıp alamam, ben cümledim o bir kere. Rasot kımıyım ben daşı. Çıkarıp o bir kere cümledim, ben rasot kımıyım. Rasot kımıyım, ben pulumu çıkarıp alamam. Şu mu? Böyle ha, şunarlı. Rahmat. Olur, kan ayakalı 1 100 000 de odam yıksa böyle adı. Bu bana orzuyum da. Qiziqarli o'yin qilish kerak. Men misol har kun. Yo, endi bu qiziqarli o'yin, bu endi bu gap emas-da. Qana qilib populyar bo'lish kerak? Muomala. Bo, mana to'g'ri. Men ikkinchi har birta kirib kelgan odamni men yolg'on bo'ladigan hisoblanadi. Ko'rasiz, biriktalarga o'tkazib olishi mumkin. Lekin prosta aka deb emas, assalomu alaykum akajon, salom alaykum qilaman. Har birta odam bilan. Kimdir meni muomalamga qiziqadi. Kimdir meni o'yinimga qiziqadi. Kimdir bilmadim, men o'zimga qiziqadi demayman. Muomalamga qiziqsa kerak. Arablar. Bo'l. Endi misol oladigan bo'lsak, mana hozir aytdilar, to'g'rimi? Qizlarga bolalar oyligini qanday yozib beradi, anaqa-anaqa qilib. Qanaqa qilib men qaramayman. Men xuddi bayatsiz. Siz qizlar pul berasiz. Yo'q, yo'q, menga qizlar pul bermaydi. O'zim aytaman hozir. Kelasam ishlaydigan o'tirdim, mana orqada o'tiribdilar. Men Grizzly degan o'yin bor. Men odamlarga statistika qilib so'rib aytaman. Masalan, mana menga muncha bo'ladi, menga muncha bo'ladi. Agar YouTube ko'taradigan bo'lsam, to'g'rimi? Masalan, ular ishlamaydi bu yo'llarda. Ular prosta o'ynashadi. O'ynab turib yutganidan keyin, men qanaqadir protsentini menga tashlashadi. Qolganini men birdan o'ziga aytaman, to'xtab turinglar, men sizga hozir sotib beraman, chunki ular ham mehnat qiladi, o'ynashadi. Masalan, mana u mundan bir 10 kun oldin bitta bola Grizzly o'ynagani kelib turib 180 mingtani ko'tardi. Menga 50 mingtasini tashlab turib, qolganini 1 soat o'ynadi menimcha men bilan turib. 70 mingdami sotdi. 70 ming pul qildi. Rublga. Da. Endi shu yerda bir narsa aytmoqchimanda, bu hozir kak stavkaday narsa. To'g'rimi? Shunaqa qadar. A bunda demak 70 ming yutgan bo'lsa 170 ming ham yutqizish mumkin, to'g'rimi? Yo'q, endi siz 170 ming bilan kirmaysiz-ku. Yo'q, yutqizish mumkinmi bu yerda? Yo'q, mumkin albatta. Yutish bo'lgan joyda yutqizish. Kazino-ku bu. Azartda. Biz bu narsani kesib tashlaymiz. Biz kazino qarshimiz. No, omad esi. Yo'q, endi bu reklama bo'lishi mumkin-da, odamlar kirib shunga o'ynab nima qilish mumkin. Reklama emas, kesib tashlayman. Yo'q, hazlashyapman, kesmayman. Kakiyes qo'yaman, prosta aytayapman-da, bu baribir biz bu narsaga qarshimiz. Bizani begolaysa ham xuddi shunaqa narsalar bo'lgan. Kimdir ko'chaga qolib ketgan, kimdir kasal bo'lgan. Mana shunaqalarga ham qo'limdan kelgancha men yordam qilaman, lichni. Mana o'tgan kuni
کیچ از ساعت 3 دقیقه بوله چه 19 کیلیان هر از اون دقیقه بوله چه کیچی خواب کرد کنن کن کیچ از 3 60 کیلومتر یورپ کیچ از ساعت 3 بارم باب کرد برندش کنه گسین سعی کنه جلسه بیت از اون هوی دوباره پوی جلسه رو شکلی سپوی دی بالا گه یوردم کلیدن کلید نگیه چه مثلا یوردم لانه کلیدن بیگونه تماشا کن لرم اشون کارکس که پول تشکیل کرد شیرد مثال همه شیرد من بلوگرلا همه ایلارد اولیلارد از برگاب گابر مخچم خلاص من آدش مزام بر خفته چه اولدن بر اکامز بولاسن کویتارب اولم گیلده آبیکاسته بولا پاروکسیرت دیگه بونو اپیراتسیاسینی 1 میلیون 100 مین روبل دیگه کنده من تانیش دکترم بوریده اون اولگه یو بوردیک خلاص 500 مین سکیپ کرده 500 مین و 600 مین سکیپ کرده کلمدن کیگانی شدیده بیپول ایلوجی او بناتن چونکی بولا جوریان قینق بولده Төрт та жой, ну, парок сердце, енді көпшілік білар. Төрт та жойда тешігі бор екен, от, кімдір білар бір нәрсаны. Мана хамамыз егіліп тұрып біз. Сол, біздің қолдан келгенше адамларға жәрдем беріш дұры ма? Фікірін намамыз. Қолдан келгенше шу акабла бірлаштырып, 600 мың скидке қылдик. Акамыз мана шерді. Келін әке де, мана фарзанды біла. Yəni, hamadan birinci uzur sürəyəm mən, çünki mən şuna kilin əgə, bu pozitiv video idi, ləkin iloc yox. Əgə, güdəyəm qiynəq oldu, qozu hamasını öz əyəti belədi, öz ilə eşdi ilə bir. İyi, mən bir nərsən təklif qım oxuşuma, mən hamamız blogerlərə birləşib əgə yordam qısay. Bor yox, 500 min yığış gerək, doğru? Köpçülük üçün muam olmaz, 1 milyon patpişik. 300 مین پات پیشیک، 15 مین، 100 مین نه، بر روبل. یا که 50 کپی کدن یکسک، منشو بله، آپیراتس بولاده. همه جرایم میکردست آموز. خوکلا سایل بیگو دا، خوکلا سایل یوتیوب دا، اینستاگرام دا. منشو اکه یه ازمان بیم مختصر که اوزایت بیار سامان. مالی. نیچویستان. سلام علیکم. سلام خانواده اتنا رو بیتم آن خوش آمد آن من. اسمم دال. فرزند خودم تخم یورپ پارو بودن دوغلده دوغلیانده دیتا پارو چاس بود. مغازه میکنده ترت ده بود شو پارو بود. حرکت لیابس اشی لیابس او پس تخم لیابس کنن کنن ایشو آور از آور اشی ابتد موی اوزی گرفت. آخرش مجبور بود شو هیچ خیلی کوچنچه دارم عادت نیستیو شما چه دوستان دیگری تو مسلط بود کل از این کیسه یادم نیست فرزند داشت راجع اولیمان که بیوگرگانم از بیکورگانم از تیمور نمادی است شما گفته ما کل نگیه چه وقت میرم کل تلفن کیسه چه بسیم خالق تایی خزشیم حرکت کنم. نمی‌دونیم. بعد می‌روم. در پشت ما مکسیمال خوب می‌کنیم. حرکت کنیم. یادم می‌روم. همسه. یوتیوب نمایل و می‌کار اکتیو برام شرکت می‌دم تو مسخره داد تو مر. برکت می‌کنیم شخصانه. می‌نم چی دکو فنات ما کردم. من یک ریدیت خمینه. اومیل و من پلان تفسیر داد. Biz qolimizdan kelganini xudo olsa qilib beramiz. Va sizlar bilan bir ikki og'iz gap qo'ysak. Anoqsa esa deganlar hozir qadam yuzlab ketdim. Yaqinda siz bo'lganingiz uchun sizda bo'lsa, o'shanda ham paroksiya qilsa edim. Men bu kishimi yoki boshqa kishimi
telefon yangi telefon olganimda men sizda bo'lsangiz 2 hafta bo'ldi telefonni yo'qotib qo'ydim. Hamma kontaktdan hamma narsa qolib ketgandi. Endi o'sha bolachaga yordam bera olmay qoldim. Chunki telefonim, sim kartam hammasi yo'qoldi, o'zim nomimdagi sim kartam. Unga yordam bera olmadik. Agar o'sha bo'ladigan bo'lsa, qo'ldan kelgancha men 3 paytgacha bironta bir kasallanmasini reklama qilib chiqarmaganman, chunki Mansur bek aytganda mashinniksa degan gaplar bor, shifokor o'zini holatiga doq tekishi yomon narsa-da. Biz qo'limizdan kelgancha shu kollegalar bilan gaplashib, nima qilib yaxshi shaharda nomer 1 degan kardiologlarni bilamiz. Pul to'plansa, nima qilinsa biz ham qo'limizdan kelgancha yordam berishga reabilitatsiyasi, boshqa narsasi yordam beramiz. Xudoga shukr, kam-kam og'rib turaman, lekin yaxshi bo'lib ketganman. Bu ham yaxshi bo'lib ketadi, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Mana inshaalloh o'sha oyligimizdan ishni hisobga tushib qolganiga tushib qoladi. Birinchi boshda o'zim tashlab beraman. Mana aka, qo'limizdan kelgancha men aytdim sizga, hech kim yo'q demaydi. Hammaga mana o'zingiz bog'lanib, o'zingiz kartangizni berib chiqasiz aka, biz ham qo'yamiz, kerak bo'lsa xalqqa ko'rsatamiz. Men to'g'risini aytsam, har doim menga ham aytishadi, shu xalqdan yig'asan, pul yeysan, shuni o'rtasan deydi. Endi bu gaplarga e'tibor bersam, mana sizlarga qanday nima qilay aka, men oldim kelgan payt yo'q deya olmayman. Mening eng katta aybim yo'q deya olmasligim. Shuncha mana bilmayman, gaplar o'zingiz gapiring. Oralizdan kizani yordam qilgansizlar. Mana bu farzand, ichimni farzand qilsam. Ichimni xohlamayman. Bo'lmasa yaxshi o'ketadi aka. Silmang zo'r o'ketadi. Bu yo'lni o'tirishingiz mumkin. Yana hammadan uzr so'rayman. Chunki to'g'risidan chirab tura olmadim-da, buyog'i yordam beramiz deganga, men o'yladim, Adelina sizlarni o'zingizlar bilan Adelina gaplashadi aka deb plan qiluvdim. Lekin siz aytdingiz-ku, odamlarga biz ham yordam beryapmiz deganingizga birdan mana shunaqa bo'lib ketdi, ochilib ketdi. Shuning uchun oldindan uzr bu narsalar uchun. Akada momentum ekan, momentumga pul tushishni boshlasa blok qilib qo'yapti. Shuning uchun iminoy karta oching deb aytdim, ochib qo'y. Bo'ldi. Adelina nomida ochildi. Qarash aka. Bo'ldi. Nima kim? Familiya? Rahmonova. Yana odamlar pul yeysan deb aytadi aka. Seriozmi? Rahmonova shoxsa aka. O'zingiz ayting shuni aka. Fotoingiz ismini. Yo'q, men o'sha Rahmonova shoxsa nomerim bilan